Bilan men Dres. Bugungi videoda biz sizlarga top 5 modlarni qo'yib beramiz. Let's go. Sizlarga kerak bo'ladigan, sizlarga yaxshi ko'radigan mod sizlarga kerak bo'ladi. Bugungi videoda biz modlarni sizlarga ko'rsatib beraman. Mana shu videoim 150 ta like qilsa, sizlarga shu modlarni tashlab qo'yaman. Let's go. Birinchi mod. Qaranglar, birinchi mod. Qiziqarli va kerakli. Coconutlarni qo'shadi. Keyin esa bunaqa birinchi mod. Sizlar horror video olmoqchi bo'lyapsizlarmi? Lekin o'zinglardan o'zinglar horror qilib yuboryapsizlarmi? Manaqa xuddi shunaqa o'lgan odamlar yoki shunaqa survivalda qilasizlar-u. Ana shunaqada qilsanglar bo'ladi. Keyin shunaqa hozir tuxumlardan ko'rsatib beraman sizlarga. Hozir olaman. Bolalar, mana oldim, ko'ringlar. Birinchi mod haligi jo'xa bor-u. Jo'xada xuddi shu haligi tobut tashlab kettirgan mod bor edi-yu. O'sha mod menda bor, bilasizlar. Mana. Sekin ovozsiz ham bo'ladi, так mana shunaqa tobutlar tashlab ketishingiz mumkin. Keyin o'lik, odam o'ligi. Так shunaqa bunday qilsanglar bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz. Ya o'lib qolar ekan. Да. Ashu yana bu tobut odam masalan bunday qo'yib qo'ysalaringiz bilmaydi. Mana odamni, o'lgan odam deb o'ylashadi. Anaqada endi YouTube ahli. Ko'ryapsizlar, keyin bunaqa qon bunaqa qilib. Так shunaqa qilib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Mana ikkita bunday qilib turib, o'lgan do'stlarni chiqarib turib, o'lganga chiqib qo'ysalar bo'ldi, так. Shunaqa videoni oxirigacha ko'rishdan oldin obuna bo'linglar. Так shunaqa zombiga o'xshagan o'layotgan do'stlaringlar bo'ladi. Uni qo'yib qo'ysalaringiz zo'r turibdi uni. Bitta siz o'l deb turasiz, shunda o'lib qoladi. Ha, bu yerda hamma yoqda o'ldirib yuborsa bo'ladi. Ikkinchi do'stlar, ikkinchi mod topib oldim, mana ikkinchi mod. Bu sizlarga kerak bo'ladigan haligindaqa jo'xalar o'ynaydigan moddan bu. Mana. BMW. Ko'ringlar. Mana. Yo'q, hozir. Hozir yoqilg'isi yo'q-da buni. Yoqilg'isi yo'qligi uchun qanaqa? Yoqilg'isi yo'qligi uchun minilmayapti. Hozir minib ko'rsatib beraman, kutib turinglar. Do'stlar, yoqilg'isi bo'lmay ekan, uni kaliti bo'lar ekan. Mana kalit. Kalitini oldim mana. Mana bo'ldi. Так mana. Hozir. O'ylashimcha shunaqa yaxshi sizlar kerak bo'ladi. Ya. Ya, bana bilat. Bu nima balo? Так, obuna bo'linglar, like bosinglar, hammanglar like bosinglarda. Davay, yana bitta uchinchi mod. Короче, shunaqa qilasizlarda. Короче, shunaqa qilib qo'yasizlar, minaverasizlar. Do'stlar, uchinchi mod ham xuddi shunaqa. Prosta boshqacharoq o'lgani bu. Qaysi mod yoqib ketdi sizlarga? Yoqqan bo'lsa, ashu tak yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, ikkinchi video chiqishini xohlasanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana. Qaranglar buni sizlar. Osilib turadi-yu bunday bo'lib, ashu. Keyin bu o'tirgani, bu yotgani, bu o'tirgani. Ashaqada. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bosib ketinglar. Sizlarga albatta bu video yoqdi deb o'ylayman. Videoga like bosinglar, iltimos. Yangi yilgacha, fevralda 17-kungacha 50 ta bo'lsa zo'r ish bo'ladi-da, jigarlar. Menga ham motivatsiya qilgan bo'lasizlar. Shuning uchun videoga like bosinglar. Hammaga omad, xayr. Keyingi video chiqishini xohlasanglar, 100 ta like qilib qo'ysanglar, keyingi videoda mod udarlarni obzor qilaman. Bo'ptimi? Davay.